Mobile ID – bu mobil qurilma orqali identifikatsiyalash va tasdiqlashning zamonaviy usulidir. Ushbu qulaylikdan foydalanish uchun qo'l telefoniga my.gov.uz mobil ilovasi yuklab olingan bo'lishi kerak. Aynan shu ilovaga kirib, jismoniy shaxsni telefon raqami orqali identifikatsiyalash xizmati tanlanadi. Ro'yxatdan o'tish uchun so'ralgan bandlarga pasport seriyasi va raqami, tug'ilgan sana hamda telefon raqami yoziladi. SMS yuborish tugmasini bosilgach, telefonga yuborilgan kod tasdiqlash katagiga qayd etiladi. Navbatdagi sahifada xavfsizlik chorasi sifatida ro'yxatdan o'tishni yuz bilan tasdiqlash kerak bo'ladi. Va shu tariqa ro'yxatdan o'tish muvaffaqiyatli yakunlanadi. Elektron davlat xizmatlaridan mobil qurilma orqali foydalanishga o'tish uchun esa One ID dan Mobile ID moduli tanlanadi. Bo'sh katakka telefon raqami yozilib, SMS yuborish tugmasi bosiladi. Yuborilgan kod tasdiqlash katagiga qayd etiladi. Kirish tugmasini bosish orqali esa elektron davlat xizmatlari olamiga o'tiladi. my.gov.uz yanada tez, oson va qulay.